Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Reuters agentligining xabariga ko'ra, 10-noyabr kuni Livanni Hizbulloh yuruhida Onyx raketalari paydo bo'lgan va Hizbulloh Onyx ni qo'liga olishi bilan Qo'shma Shtatlarga ogohlantiruvchi bayonot yo'llagan. Unga ko'ra, Washington yaqin sharqdagi flotini olib ketmasa, u holda Qo'shma Shtatlarning O'rta Yer dengizi va Qizil dengizidagi floti yo'q qilinadi. Shuning Dek Hizbulloh matbuot kotibi Ibrohim Alaminni aniq sonlar bilan ma'lum etishiga ko'ra, agar Isroil G'azoda qon to'kishni to'xtatmasa, u holda G'azodagi Isroilga qarshi frontga 1 milliard arab kiradi va o'rta asrlardagi tarix yana Quddus ostonasida takrorlanadi. Hizbulloh matbuot kotibi Ibrohim Alaminni aytishicha, hozir jahondagi hech bir davlat salb urushi singari yirik halokatni yoqlamaydi. Biroq Qo'shma Shtatlar bilan Isroil insoniyatni shu urush tomon yetaklamoqda. Eslatib o'tamiz, 9-noyabrdan 10-noyabrga o'tar kechasi Isroilni G'azo sektorida yana fosforli bomba qo'llagani tasdiqlangandan keyin Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Britaniyaning BBC agentligiga Isroilga qarshi intervyu beradi. Uni aytganlariga ko'ra, Fransiya Hamasni 7-oktyabrdagi Isroilga hujumlarini qoralaydi. Bu fakt, biroq Parij, Tel-Avivni G'azoda bolalarni o'ldirish siyosatiga boshdan oyoq qarshiligini e'lon qiladi va G'azodagi vayron etilgan infratuzilmalarni qayta tiklashni Fransiya Isroilni zimmasida deb biladi. Boisi ularni Hamas emas, Isroil vayron qilmoqda. Emmanuel Macronni bu gaplariga javoban Netanyahu 10-noyabr kuni Fransiyaga qarshi bayonot beradi. Unga ko'ra, nima emish? G'azo sektorini vayrona holiga kelishiga va bu yerda go'daklar bilan ayollarni o'ldirilishiga birgina aybdor bor. Bu ham bo'lsa Hamasdir. Shunday ekan, Binyamin Netanyahuga ko'ra, G'azoni qayta tiklash Isroilni emas, Hamasni majburiyatiga kiradi. Bu degani, Isroil har kuni 24 soat davomida raketa yog'dirib yo'q qilgan binolarni Hamas qayta qurish kerak va G'azoni ichida Isroilni raketasi zarbasi qurboni bo'lganlarni oilasiga ta'ziyani bosqinni amalga oshirgan Isroil emas, bu zaminni himoya qilayotgan Hamas bildirishi kerak. Eshitmagan lar uchun eslatma, 11-noyabr tongi holat bo'yicha G'azo sektorida Isroil hujumlari oqibatida qurbon bo'lgan kishilar soni 11078 nafarga yetdi. O'sha 11078 nafardan 4506 nafarini yosh bolalar va 3027 nafarini ayollar tashkil qiladi. Endi Isroilni G'azodagi masjidlarga qarshi rejali operatsiya boshlaganiga oid xabarga to'xtalamiz. Falastin Al-Quds agentligining xabariga ko'ra, 10-noyabr kuni Isroil Xon Yunusdagi Xolid ibn Valid masjidiga yirik raketa bilan zarba beradi. Natijada masjid butunlay yo'q qilinadi. Raketa kelib tushganda uning ichida bo'lgan 59 nafar kishi esa Isroil raketasi zarbasi qurboni bo'lgan. Endi Iroqni Badr tashkilotini frontdagi pozitsiya haqida qisqacha axborot beramiz. Sahal matbuot kotibi Daniel Hagarini Isroilni idiot axronot agentligiga ma'lum etishiga ko'ra, Isroil endi G'azo shimolida Iroqni Badr tashkilotining pozitsiyasiga zarba bera boshladi va Hagariga ishonilsa, 11-noyabr kuni tongda Badr qurshovga olingan. Idiot axronotga ko'ra, Isroil armiyasi Sahal noyabr oyidan boshlab G'azoga o'zini tekislovchi otryadini ham tashladi va ayni paytda mazkur otryad G'azo sektori ichidagi Isroil armiyasi qadami etgan zamindagi raketalardan omon qolgan binolarni buldozerlar yordamida tekislash bilan shug'ullanmoqda. Aytgancha, Daniel Hagarin aytishicha, Isroilni G'azodagi urushi Isroil qo'mondonlarining rejasiga ko'ra yana bir yil davom etishi mumkin. Endi Xitoyni nihoyat Amerika Qo'shma Shtatlari bilan yuzma-yuz uchrashuvga o'tamiz. Xitoyni South China Morning Post agentligining axborotiga ko'ra, Xitoy rahbari
rahbari Si Jinping 14-17 noyabr kunlari San Francisco shahrida Qo'shma Shtatlar prezidenti Joe Biden bilan uchrashadi. Hech qachon hech narsa hal bo'lmaydigan bu uchrashuvda ikki davlat rahbari bir-biriga latifa aytsa kerak. Boisi Biden va Si Jinping avvalgi uchrashuvdan keyin ham hech narsa o'zgargan emas. To'g'rirog'i Amerika Qo'shma Shtatlari Tayvanga qurol sotishda davom etgan. Si Jinping esa oqibatlar yomon bo'lish haqida har doimgidek ogohlantirgan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.